Assalomu alaykum, o'kala, yaxshimisizlar, tuzumisizlar? Mana men bir Gucci dan Adidas bilan kollaboratsiyasi ko'ringlar. Juda ham zo'r chiqqan. Jinsilar bilan kiysanglar zo'r turadi. Yashil rangi ham bor. Yashil rang hozir trendda. Padoshasi o'sha balan padoshi. Hamnaqa variantlari ham kelgan. Oyoqda bir boshqacha turadi. Bular yengil, hali hech qayerda yo'q. Original bilan birga bir ajratib bo'lmaydi. Skromni, stilniroq oladiganligi mana mamnisi ham bor. Juda ham zo'r chiqqan. Kostyumlari, qoliplari bitta kiyib ko'ringlar, oyoqda turishini ko'rasizlar.